Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda konteyner mahsulotlari, bundan tashqari konteyner dilisidan yasalgan suv yo'mqislar, filus mana bu profillar narxlarini yo'qotib berganimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Kamintering qishlog'ida kelganmiz. Hozir qo'ldan kelgancha yo'qotib beramiz. Kimga shunaqangi mahsulotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xolasa lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik. Kelib ko'rib zakaz beraverasizlar. Endi narx-navoga bosh videomizni boshida aytib o'tib ketamiz. Narx-navo bir ko'tarilib, bir tushib ketyapti. Hozir adashmasam, narxlar kecha balatroq-a? Azgina ko'tarilib. Azgina ko'tarilib qolgan, chunki konteyner, butun konteyner, masalan, o'tkaylar 1000 dollar, 950 dollar, 1100 dollar bo'ladigan bo'lsa, hozirgi kunda qancha bo'lyapti? 1700, 1800 shuna bo'lyapti-da shu yerda. O'shani hisobiga mana bu listlarni kvadrati oshib ketyapti. Bu yerda ishlab chiqaruvchi akalarimiz ham masalan, narxlar chetcha ko'tarilib qolyapti. Xo'sh, birinchi mana shu latoklarga keladigan bo'lsak-a, ustaga bu latoklar nimaga olishadi asosan? Ko'proq teplitsaga olishadi. Teplits, ikkita teplitsani orasiga, keyin tarnovga olishadi. Xo'sh, buni aytgan razmerda tayyorlab berilaveradi. Xohlagan razmerda. Xohlagan razmeringizda tayyorlash berishaveradi. Qalinligi necha bo'ladi? Qalinligi 2 sentga bo'ladi. 2, ya'ni yonlis bo'lsa 1.8, shunaqa. Yonlis bo'lsa 1.8. 1.8 bo'ladi. O'zini o'sha zavodskiy kraskasi bilan. Mana ichi ham mana kraska hurmatlanmasa. Unchamchaga zanglamaydi. Tashi ham kraska, ha, unchamchaga zanglamaydi. Xo'sh, bunimiz nechilik ustaga? Bunimiz 30 lik aka. Ya'ni 10-10-10-30 lik. Narxi qancha bunimizni? Bunimiz narxi 95 ming qilib beramiz, 230 uzunligi. 230 ligi bir donasi 95 ming so'm. Mana bunimizchi. Bunimiz 105 ming. 105 ming. Bunimiz nechilik bu? Bunimiz 35 lik. 35 lik, ha. Agarda kimgadir kichinaroq yoki kimgadir rosa kattaroq bo'lsa ham, xudo xolasa, chiroyli qilib mana shu stanoqlarda bukib beraverasizlar, ha? Kelishtirib beraverasiz. Kelishtirib arzon narxlarda, nima, bukishib berishaveradi ekan. Undan tashqari mana bunda S profillari ham bor ekan. Bularimiz shu ustaga necha lik bular? Xo'p, bularimiz 11 lik aka. 11 lik deyiladi, ha. Uzunligi 230 bo'ladi, 32 ming so'm beryapti. Bir donasi 32 ming so'm. Hozirgi kunda. Hozirgi kunga hisob. Buni ham o'sha aytganimizdek, xohlagan razmerda bukib beraverasizlar, ha? Bu necha lik deyiladi bu? 11 lik deyiladi. 11 lik deyiladi. Tushunarli. Buni endi asosan kashakka, firma bilan to'qigan, firma to'qigani, yana nima? Uzumtok. Uzumtokka ham ko'p ishlaydi. Ha, ishlatsa bo'laveradi. Xo'sh, mana bularimiz P profil ekan. Bularimiz shu ustaga? Bularimiz 22 ming so'm. Kelishtirib beramiz. 22 ming so'm kami bor. Nechilik bu? 7 lik bu. Bu 7 lik deyiladi. Tomlisdan bo'lgan, o'sha stenkasi qalin. 2 lik stenkasi. Stenkasi 2 mm bo'ladi. Uzunligi 230. 22 ming so'm bir donasi. Shunday? Ha, shunday. Bir donasi. Hammasi bir xil bular? Bir xil hammasi. Hammasi bir xil ekan. Xo'sh, mana bunimizchi, bu kapalak profil deyiladimi? Bunimiz 11 lik kapalak. Kapalak deyiladi. Ekranlarga ishlatiladi. Ha, ko'proq hali katta-katta naviyasi, stadionlarga profinastr yoki shpirdan oldi, mana shu rekalarga, reka o'rnida ishlatishadi. Bu juda ham baquvvat bo'ladi, oddiy yog'ochga nisbatan. Nechchi lik dedingiz buni? 11 lik. 11 lik. Narxi? Narxi 32 ming so'm. Donasi. Bir donasi 32 ming so'm, uzunligi 230 bo'ladi. 230 bo'ladi. Buni ham o'sha aytganimizdek, xolasangiz 25 lik, xolasangiz 15 lik farqi yo'q. Farqi. Tayyorlab beraveradi, xudo xolasa. Zakazga. Chiroyli qilishib, tayyorlashib berishaveradi mana. Xo'sh, yana qaysi profillar bor? Endi tashqariga chiqamiz. Tashqarida bor. Tashqarida olaylik. Tashqarida suv yo'mqisla olamiz, keyin mana bu konteyner mahsulotlarini ham bir narxlarini yoritib beramiz. Xo'sh, suv idishlarini nechta tonnagacha yasab berasiz ustaga? Zakazga qarab yasab beraveramiz. Eng katta maksimum masalan, hali 53 zillarga yasab beryapsizlar adashmasam. 7 tonnagacha yasadik. Ha, qopqoqli qilib o'sha mashinalarga moslab. Tushunarli. Xo'sh, ustagalarimizni ko'rib turibsizlar, ishlari juda ham nima deydi? Sifatli ekan, mana ko'rib turibsizlar, ruchkalarini ham cho'tkilar, tagiga mana bunday nima deydi, kranlar, kran uchun turbalarni ham qo'yishib berishaveradi ekan. Bunimiz tomlisdan qilingan. Terli tomoni ham buklangan, 2 martadan nechta tonnalik buni ustaga? Bunimiz 1.5 tonnalik. 1.5 tonnalik. Usti ochiq. Aha, usti ochiq varianti. 1 million 200 ming beramiz. 1 million 200 ming so'm ekan. Tushunarli. Xo'sh. Ko'li barakalarimiz uchun qayiqlar ham yasab beraverasizlar ekan. Bunimiz qancha ustaga? Qayig'imiz 1 million 200 ming so'm. 1 million 200 ming so'm. Aha, xolasam na kattaroq, ha, kichinaroq. Ha, razmeri o'zgaraveradi. Beraveradi. Ha, eshak peshagini ham qilib beraverasizlar? Ha, albatta. Hali eshakagini ham qilib beraveradi. Eshakagini, ha, yoniga skameykalarda o'rtog'aligi stolchilar qo'yib, choyni damlab ichib o'tiraveradi, to'g'ri o'rtasida. Yav yo'q. Mana bunimiz 2 tonnali bochkamiz. Ha, qopqoqli variant ekan bu. Ha, bu usti yopiq. Ustiga qo'ysa ham bo'ladi hali. Aha. Narxi? Narxi 1 million
50 ming qilib beramiz, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beriladi. 1350 ming. Mana ham shunaqa shaklda. Bir xil. Bunlar 1 tonnalilarchi. Bularimiz 1 tonnali. Qopqoqli variantda qadrli omlashlar. Sertalarni ko'rib turibsizlar. 1 tonnali ustiga 2 ta. Aha. 1 million 100 ming qilib beramiz. 1 million 100 ming so'm aka. Xo'sh, mana bularimiz ustaga. Tagida og'adashmasam 2 tonnalik, manosi 2,5 tonnalik. 2,5 tonnalik. Narxi. 2,5 tonnalimizni 1 million 800 ming qilib beramiz. 1 million 800 ming so'm. Qopqoqli ustibek variantda. Qopqoq adashmasam 45 ga 45 shunaqa atrofda bo'ladi. Xo'sh, undan tashqari bu yerda mol oxir, qo'y oxir, hammasidan xolasangiz zakatovkasini xolasangiz mana butunini ham sotib olishlar mumkin. Ustaga uzunligi 2,30. 2,30. Mol oxir? Mol oxir. Narxi. Xo'p, narxi keladigan bo'lsak, 2,30 mol oxirlarimiz. Qancha? 2,30 mol oxirlarimiz 440 ming so'm. 440 ming so'm bo'lar ekan 2,30 liqlari. Qalay ishlardan bo'ladi? Har tomli shakllar bor. Tomli bo'ladi. 230 da hammasi tomli bo'ladi. 400 mingligi ham bor. Qanaqa 2 metrlikmi? Yo'q, razmeri ozgina kichikroq bo'ladi. Ha, buni aylanasiz. Aylanasiz, diametri kichikroq bo'ladi. Tushunarli. Xo'sh, mana bularimizchi. Somonchilar. Bularimiz terti dishlar 380 ming so'm. 380 ming so'm. Bitta biri shunda tushib qoladi. Shunda tushiradi. 1.15 ga 60 40 sm a. Hali qalin ishdan yasalgan ekan mana. Tomli bo'ladi. Bu hurmatli olmasha juda ham qalin qilib yasash berishyapti. Mana o'shani aytgan 400 ming so'mlik variantimi? Ulari 400 ming so'mlik, narilar 440 ming. 400 ming. Ha, ikki xil variantda bor ekan. Chuqurroq deganlar uchun narga ekan, o'sha standart deganlar uchun bular. Xolasa qo'y o'g'irlar ham yasab berishaveradi. Endi qancha bunimiz aka? Qo'y o'g'irlarimiz 300 ming so'm. 230 bo'ladi uzunligi. Ha, 300 ming so'm. Buni ham o'sha xolasa 260 ligidan, xolasa 2 metrligidan, xolasa zakatovka, xolasa mana shu tayyorni sotib olishlaring mumkin. Xo'sh, mana buni aytdik-a, 2 tonnalik dedikmi? Ha, bu 2 tonnalik. Mana 1.5 tonnalik shakl ostiga. Bular 1.5 tonnalik. Qancha bo'lmasi narxi? 1 million 100 ming qilib. 1 million 100 ming so'm, 1.5 tonnalik. Ikkalasi ham 1.5 tonnalik. Ha, ruchkalarni ko'rib turibsiz. Shu bu qiynalmasdan ko'tarsiz, cho'tki ruchkalar qo'yib qo'yibdi. Bunimiz ham aytdik-a, tashmasam narxini. Bunimiz ham 2 tonnalik, usti ochiq. Ha, ha, usti ochiq variantda. Tushunarli. Hurmatli olimlar, mana akalarimiz o'sha 40 gradus, 35 gradus issiqda kesishyapti. Shu akalarimizni hurmat, nima mehnatini qadrlab, layk bosib qo'ysalar, juda ham xursand bo'lib qolamiz. Xo'sh, mana bularimiz lagalar ustaga. Lagalar. Uzunligi 2,30, qalinligi 308 mm bo'ladi. Bunimiz narxlari. Bularimiz 85 ming beryapti. Hozirgi kunda 85 ming. Hozirgi kunda 85 ming so'mdan berishyapti. Tushunarli. Xo'sh, mana bularimiz 3 kabr listlarimiz. Tablislarimiz 710 ming berilyapti. 710 ming so'm tozalangan variantda. Tozalanmaganicha. 950 ming. 950 ming so'm tozalanmagan variantda. Xo'sh, undan tashqari bu yerda mana lagalarni, mana bu qovurg'asi bori bor, plankasi bor bor. Bular jiccha qimmatroq yuradi. Bularimiz qancha ustaga? Bular 230 bo'ladi. 95 ming, 93 ming berilyapti. Ko'p qancha ko'p bo'lsa shuncha tushib beriladi, ha? 93 ming so'mdan ekan. Xo'sh, mana bu eshik pozlarimiz Bularımız eşik ruçka. Eşik ruçkalarımız, aha. 55 min, 54 min veriliyor. 54 min, şunarlı. Hoş, bana 1 metrelerimiz için. 1 metrelerimiz 14 min. 14 min. Aha. 15 min, şunarlı veriliyor. Şunarlı. Hoş, bana bunlar 10-15, kalınlığı 4 milimetre. Hoş, bunu köprüye hoşa üstünge, harı geçti, sağ çötkü buladı. Ha, zor. Olası tozalaban verilir orada mı kolukları? Ha, ha, tozalaban. Bunumuzun arka kanca? Bularımız 230 ming. 230 ming so'm uzunligi qancha bo'ladi? 230 bo'ladi. 230 bo'ladi. 230 bo'ladi ekan. Eshikbozlarimizchi? Eshikbozlarimiz 125 ming. 125 ming so'm. Ha, ha. Eshik listlarimiz 220 ming. 220 ming so'm eshik listlarimiz. Bular qalin bo'ladi, usta aka? Ha, nechchi bo'ladi? 202 bo'ladi. 202 bo'ladi ekan. Xo'sh, undan tashqari bu yerda mana xunuklar qancha? Bularimiz endi biz metallomga tashlaymiz. Ha, asosan mol ko'rinib turganlar metallomga beriladi. Ehe, tushunarli. Xo'sh, mana bu. Arqa ishlarimiz, tom ishlarimiz ustaga. Tom ishlarimizni 110 ming beryapti. 1 kvadrat, ha? 1 kvadrat 110 ming so'm. Yolli ishlarchi. Yolli ishlar. Yolli ishlar 115 ming, 16 ming beryapti. 115 ming so'm, 116 ming so'm bo'layotgan. Tayyori bor, ha? Kesib berilaveradi, ustaga. Ha, tayyor bo'l. Mana Alloh ko'rib tursa, hammasi maydalanar ekan. Xo'sh, undan tashqari chanalar, narigi tomonda ko'proq, o'sha tomon o'taylik. Chanalar. Xo'sh, chanalar uzunligi 11.70 bo'ladi. Bunimiz narxi ustaga. Bularimiz 650 ming, 620 ming berilyapti. 620 ming so'm ekan. Buni o'sha ko'proq xoriga, strapilaga
Mana bu naveslarni qilsa ham juda ham baquvvat bo'ladi. Bor bo'yiga tashlanaveradi 11-70 ga. Tushunarli. Zo'r chiqadi bu holda. 6 ga 6 imiz bu. 6 ga 6. Bunimiz uzunligi 11-70 bo'ladi narxi. 780 ming. 780 ming so'm bo'ladi ekan 6 ga 6. Qalinligi o'sha 308 yo 4 mm bo'ladi. Obshiy uzunligi 11-70. Buni asosan o'sha xori to'qigani, firma to'qigani o'sha zo'r bo'ladi. Xo'sh, mana hurmatli odamlar, qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Xo'sh. Qolliqlar yetib ketaylik. Bizni tashqari hurmatli odamlar, konteynerni qolliqlari. Ustaka, bularimiz narxlari qanchadan? Bularimiz holatiga qarab bo'ladi narxlari. 120 mingdan 90 minggacha bor, katta kichigiga qarab. Kichinalari 90 ming so'm, kattalari 120 ming so'm. Shunaqa holatiga qarab. Holatiga qarab ekan, qadrli odamlar, mana qolliqlar o'sha 20 ming so'm adashmasam kvadratiga qo'shilib qolibdi, o'sha konteynerda qimmat bo'lganini hisobiga. E'tiborlar uchun kattakon rahmat, qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Kimga shunaqa konteyner mahsulotlari, konteyner suv yonqislari, bundan tashqari konteyner dizaynlangan profillar kerak bo'lsa, pastdagi nomer, tepadagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar, ikkita nomerni qo'yib qo'yamiz. Xudo xolosa lokatsiyasini Telegram kanalimizga tushdi uje, kelib ko'rib, ma'qul kelsa olib ketaverasizlar, qadrli odamlar. E'tiborlar uchun kattakon rahmat.